Nimaga? Na, qonun to'silgan, lekin qonunni aylanib o'tish mumkin. Assalomu alaykum. Hoşgeldiniz. Aka dedi, siz kelib ketganingizdan keyin. Sizlar bizning ustimizdan anaqa jalva kirgizasizmi chiqaring? Kim bilan gaplashyapsiz? Aslında ruhsatnoma nomerini hazır etişim bu beni noto'g'ri haqquq talab qilib. Bu pillan tepasida qorovulsa pullar. Na, bular nalog. Ha, beraman dedim o'g'li. Ha, bermayapsizlar-ku. Ertaga kirga tushyapsiz. Noqonuniy hisoblayman, ruxsatnoma nomerini yozib bering aka. Siz kim qanday buyurilgan bo'lsa aka, yangi men ham xuddi shunday yozdim aka. Hokimiyat vakillari, majburiy ijro vakillari va boshqa 20 ta 30 ta odam kirishib, bizi sizlar o'zlarining ishlaringizni birinchidan oxiriga yetkazmagansizlar. Sotish ishlaydi bu zakon qonunlar. Asa bir soat ise devam etmez. Şu kuva agro pilla MCC masullar tarafından. Üç kişiler bölümüge bir kızı masala buluşu mümkün. Quva tumanidagi hokim Halimjon Umarov buyrug'i bilan 2 yildan beri tadbirkorlar o'z binosiga egalik qila olmayapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2017-yil 1-sentyabrdan boshlab PQ 3149-sonli qaroriga asosan tadbirkorlar Quva tumanida ko'chmas mulk obyektini elektron auksion orqali yutib olib, mulk huquqini Toshmatov Husanboyga umrbod egalik qilish bilan o'z nomlariga rasmiylashtirilgan. Qarangki, sotib olingandan keyin ko'chmas mulk nizoli joyga aylana boshlagan. Tushunishimizcha oldingi egalik qiluvchi Quva Agropilla MCJ bu yerni aslo bo'shatmasligi haqida qonuniy ko'chmas mulk egalariga dag'dag'a qilib kelgan. Shu orada tadbirkorlar hokimiyat vakillariga hamda majburiy ijro xodimlariga ko'p marotaba murojaat qilib kelishgan. Qarib 2 yildan buyon shunaqa qiyin ziddiyatli vaziyatlar bo'layotganligi, tadbirkor 500 ming AQSh dollar innovatsiya olib kirish hamda prezidentimiz qarorlari faqatgina qog'ozlarda bo'layotgani va Oliy sud qarori ijrosi ta'minlanmayotgani bizni ajablantirdi. Quva tumanida hali hamon prezident qarorlari va qonunlari ustuvor emas. Shu o'rinda dalil o'z jurnalistlari holatga oydinlik kiritishga harakat qildi. Majburiy ijro byurosi hokimiyat vakillari o'z kasbiga sidqidildan kirishmayotganiga nima deysiz? Majburiy ijro byurosi biz dalolatnoma qilganmiz deb dong uryapti-yu, lekin Quva Agropilla MCJ 2 yildan buyon hech qanday soliq to'lamasdan birovni joyiga egalik qilib, hattoki soliqlarni ham hozirgi egasi to'layotganligi ajablantirdi. Hokim buvamiz Halimjon Umarov esa tadbirkorlarga bosim qilib kelishi esa juda achinarli. Qonun ustuvor, jazo muqarrar. Aynan bugungi murojaatimizda qonunan ishlamayotgan majburiy ijro vakillari hamda vakolatlari qudratli bo'lgan hokim janoblari haqida so'z yuritamiz. Auksionda sotilayotgan 21-yili oktyabrda sotilayotgan bir mulk sotib oldim o'zimni tadbirkor faoliyatimni O'zbekistonda qilish uchun u obyektga 2 yildan beri bizni turli shaklda kirishga kirib ishlatishga bizni eski pillaxona degan MCJ organizatsiya faoliyatimizga yo'l qo'ymayapti. Biz tumanda, viloyatda va respublika oliy sudida majbur ko'chirish haqidagi sudimiz qarorlari chiqqan obyektimizga bizni ishlatishga yo'l qo'ymayapti. Ular tanish bilish qilib biz masalan Rossiyada yurib, o'zimiz davlatimiz uchun, o'zimiz O'zbekiston uchun bir keldik, tijorat qilamiz deb sud qarorlariga qaramasdan obyektimizga kirish uchun turli tuman to'sqinliklar bo'lyapti. Shunga yordam berishingizni so'raymiz. O'tgan yili may oyida pilla sezoni boshlanganda hokim bizga juda iltimos qildi, ularda 1 oy, 2 oyga pilla sezonini o'tkazish uchun ruxsat berish faoliyatiga dedi. Bizga endi tuman hokimini gapini yerda qo'ymanglar deb ularga ruxsat berdik. Ama pilla sezoni tugashi bilan ular bizi qaroriga apellyatsiya berib, yana ishni cho'zishdi. Bizga ajrim qo'yildi, yana bizga faoliyatimizga yo'l qo'yishmadi. Tilxat yozib bergan, o'tgan bizi mulkka kelgan naloglarimizni, bütün rasxodlarimizni bizi to'lab beraman deb pechatlarni qo'yib bergan.
Yana bugün bu yıl kelib, yana may oyi, yana pilla sezonu kelyapti. Ular qonunsiz ishchilarni kirgizib, u yerda yana faoliyat ko'rsatish uchun biz 24 ta odam kirishib, bizi obyektimizda o'z faoliyatini ko'rsatmoqchi. Ichki ishlar bo'limiga telefon qilsak, ularni chiqarib yuboradi, yana qaytib kelishadi. Ularda kir obyektimizga kirishini taqiqlaydigan nimasi yo'q. Oliy sudni nimasini ham bajarishmayapti masalan, qarorlarini. MIP xodimlari o'tgan yili oktyabr oyida qog'ozda uje chiqarib yuborgan obyektdan ularni. Mana shu yerda nimasi ham bor. Sudni o'sha MIP uje ishni tugatgan, ammo faktiki bu hali ko'chmagan. Noqonuniy gazlari yongan, bular hozir biz u gazlarni o'chirsak yana ula berishdi. Elektrichstvo va shotchiksiz ishlatilgan. Bu bizi bo'ynimizda qolmaydimi deb biz ularni ofitsialni o'chirgizdik. Ammo yana ular bir oy ishlab olsin deb yana yoq berishyapti. Buni bu davlatni masalan bizdan oldin necha yil ular gazni pulini to'lagan. Bu juda katta davlatni nimasini suv iste'mol qilib uchotiga ket zarar qilingan. Bular to'liq o'rganib chiqilib, ularni ustidan bir nazorat bo'lish kerak. Biz ham obyekt olganda katta niyatlar bilan olgandik, ama bu harakatlardan keyin 2 yildan beri biz hiç nalog to'layapmiz, faqat cho'ntagimizdan hiç qanday faoliyat ko'rsatishga bizning nimamiz yo'q. To'sqinlik bo'layotgani uchun biz ham yana kim bu yerga katta investitsiya olib kirib ishlatadigan niyatlarimiz bor edi. Bundan keyin o'ylanib, kerakmi bu yerga, yo'qmi bizga? Bunaqa adolatsizlik bo'layotgan bo'lsa, bu boshqa tijoratchilarga ham zarar keltiradi. O'zbekiston juda 5 yil ichida katta taraqqiyotlarga erishdi. Bu Farg'ona oblastidan Quvar shahrlariga, mana shu kichkina rayonlarda ishlaydimi bu zakon qonunlar? Agar bu yerda qonuniy nalogalari to'langanda bu obyekt sotilmagan bo'lardi. Necha yillar sudebni nimasini ko'rib qisa bo'ladi? Necha ming, 100 ming dollar qarz uchun sotilgan bu yer. Hozirgi kunda bular noto'g'ri sotilgan deb yana bu davlatni sudga beryapti. Ammo Oliy sud baribir o'z qarorini chiqardi. Mashhur opa Qo'ziboyevani faoliyatini qanaqa nalog to'ladi mana shu ishni qilgandan beri necha yil elektrik puli to'langan, suv puli to'langan, u yerda gaz puli to'langan, shularni kompetentni organlarga tekshirish uchun katta bir nimasi bor. Bu yerda yana bizga qilinayotgan bu nimalari, harakatlari, bu aksionerning obchestva u xotinni 2021 yili uje ishdan haydalgan, ammo qanday qilib yana bu xotin mana shu yerda pechati bilan bizga tilxat yozyapti. Bular hammasi ichki ishlar bo'limiga bir qiziq masala bo'lishi mumkin. Bu pechatni qo'l ishlatishga haqqi bormi, yo'qmi? Davlatimizda adolat bo'lib, bir odamlar erkin tijorat qilib yashash uchun katta-katta xizmat qilyapti. Dalil o'ziga ham katta rahmat. Inshaalloh bu ishdan yaxshilik bilan tugasin. Bir chorasini ko'rib chiqishlarini so'raymiz. Assalomu alaykum dalil us kuzatuvchilari. Farg'ona viloyati Quva tumaniga yetib keldik hozirgi paytda. Murojaatchimiz tarafidan dalil usga hozirgi paytda murojaat kelib tushgan. Aynan ko'rib turgan bu binoimiz 1 gektar maydonga ega bo'lgan bino. 2021 yil yutib olingan. 2021 yil auksion orqali Toshmat Husanboyni o'sha g'olib deb e'lon qilishgan tadbirkorimizni. Lekin qarabsizki, 2 yildan buyon bu yerda majburiy ijro byurosi tomonidan hech qanday qattiq harakatlar qilinmayapti. Dalolatnoma tuzilyapti. Dalolatnoma, majburiy ijro byurosi tomonidan tuziladigan barcha o'sha qilinadigan ishlar faqatgina mana bunday qog'ozlarda bo'lib qolinyapti. Amalda hech qanday murojaatchimizning so'zlariga ko'ra qattiq harakatlar qilingani yo'q. Bu yerda o'sha aytib o'tganingizdek 2021 yil 22 oktyabrga sotib olganmiz. Auksionda g'oliblik bayonnomasi mana qo'lingizga berdim, bor. Undan keyin mana kadastr qilganmiz. Kadastr qilib bu yerdagi eski egalarini va shu yerda turuvchi arendaga oldin arendaga ham turganda bu yerda. Tadbirkorlar hammasini barchasini chaqirib, bu yerda sotib olinganligi bayonnomalar ko'rsatib iltimos qilganmiz. Bu yerdan bo'shatib qo'yishlarini. Yarimidan ko'p tadbirkorlar bo'shatib qo'yishdi.
qolgani asosiy bo'lgan mana shu ko'rib turgan ikkita bino ichida eski egalarini to'liq apparatlar joylashgan. Bu yerda ishlashning imkoni yo'q. O'sha og'ir uskunalar apparatlarni olib chiqib ketishmadi. Shundan keyin biz sudga murojaat qildik. Iloji yo'q bo'lib sudga murojaat qildik. Sud qarorlari ham mana oliy sud qarorlarigacha bor bizda. Sud qarorlari kelgandan keyin MIB tomonidan bu yerda majburiy ko'chirish bo'yicha qaror chiqarib berdi. MIB xodimlari keldi, kelib turib shu dalolatnomalarni tuzishdi. Dalolatnoma tuzgandan keyin bu yerda aka oxirigacha turishmasdan, asl 1 soat ichida dalolatnomalarni tuzdi, bo'ldi dedi, o'zlarini chiqarib yuborasizlar deb ketishib yuboryapti. Men aytayapman ularga, akalar, sizlar davlat xodimlarisizlar. Majburiy ijro bu yerda auksionga chiqarib bizga sotgan odamlarda, sizlar o'zlarining ishlaringni birinchidan oxiriga yetkazmagansizlar. Sotishdan oldin bularni chiqarib yuborib, keyin sotish kerak edi bizga bu yerda. Bizga hozir lishni muammo qilib qo'yishdi yana. Nima sababdan prezidentimiz shuncha qarorlar, shuncha islohotlar olib boryapti, lekin hokimiyat vakillari, majburiy ijro vakillari va boshqa organ xodimlari aynan Quvvat tumanida ishlamaslik kerak. Bu eski uchuvchida eski egalari 20 milliondan ko'p qarzi bo'lganligi uchun o'chirib ketishdi akt tuzib. Hozirda mana yana qarzi bo'lganiga qaramasdan mana yoq yonib turibdi. Quvaga bir masala bo'yicha kelgan edik. Pillaxonani xabaringiz bo'lsa kerakmi, ijroni ta'minlash bo'yicha dalolatnoma tuzib ketgan ekansizlar. Shu masala bo'yicha kelgan edik aka, hokimiyatdan vakillar chaqirdik, sizni ham bu yoqqa chaqirtirmoqchi edik aka. Agar vaqtingiz bo'lsa kelsangiz yaxshi bo'lardi. Hozir vazir yo'q, otda kelmamish. Gripidim. Pillaxona qaysi masalasi bo'yicha? Pillaxona dalolatnoma tuzilgan ekan, majburiy ijro buyurusi bajarildi deyilgan ma'lumot bergan ekansizlar, lekin bajarilmaganligini ko'zimizdan ko'rib turibmiz hozir kelib. Shu bo'yicha akajon, bironta vakilinglar bo'lsa kelsa, hokimiyat vakilini chaqiryapmiz. Majburiy ijroni ta'minlab berishinglar kerak-ku aka sizlar, to'g'rimi? Xo'p, majburiy ijro qaray aka, majburiy ta'minlaganimiz. Dalolatnomada Toshmat Ustomon qo'l qo'yyaptimi? Qaray aka, majburiy ijroni ta'minlaganlik haqida xalq qo'l qo'yyapti, lekin majburiy ijro ko'zimiz bilan ko'rib turib biz ta'minlanmaganmi aka? MIBda boshqa siz o'zingizda vakil bormi? Majburiy ijroda. Aka, qaray, siz vaqtingiz esda chiqib qoldi. Mashhurbek ismi? Mashhurbek aka, qaray aka. Sizda aka ham yo'q, migrant bo'yicha rejalashtirilgan. Siz chaqirdik. Majburiy ijroni vazifasi nima aka, sizga bitta savolim bor. Aka, majburiy ijro harakatlari to'liq borilgan. Ha, to'liq borilgan bo'lsa, bundan oldingi egasi metta bemalol ishini qilib yuribdi-yu, o'zini qulflarini qo'yib. Borilganligini va sizga dalolatnomalarni masalan kelsangiz idoraga, bolalar ta'lim qilishadi dalolatnomalar ekan, pajar, skoriy, kerak tashkilotlardan jalb qilingan vakillarni hammasini aktlar ta'lim qiladi ekan uyga kelsangiz deb bor. Etlik o'qib ko'ray ekan ular aytdi, hozir madam yo'q yotibman ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, hozirgi paytda majburiy ijro buyurusiga yo'l oldik. U yerda nima sababdan buyruqlar faqatgina qog'ozda, lekin amalda emasligi haqida ma'lumot olamiz. Hozirgi paytda Quvvat tumani markazida qarab o'sha yo'nalishimiz majburiy ijro byurosiga qarab ketmoqdamiz. Majburiy ijro byurosi Husanboy aka bugun ishga chiqmadim degan edi. Afsuski nadomatlar bo'lsa, ular bugun ishga kelganligini eshik tagida o'sha registratsiya qiluvchi xodimlar tomonidan isbotlandi. Assalomu alaykum. Siz bilan gaplashdim aka? Toshota kashettalar? Yo'q. Kim bor? Yo'q, sizning kamerangiz. Nimaga? Kamera mumkin emas deb aytdi. Qayerda? Nima qayerda? Qayerda? Mash ichkarida zidaniya. Bu yer qays? Zidaniya kirilyaptimi hali? Hali ichkariga kirganimiz yo'qmiz akajon, sizga savol beryapman. Siz aytdingizki, Husanboy aka dedingiz. Husanboy aka dedingiz, hali men ichkariga kirganim yo'qman. Bu yer xalqni kutib oladigan joy. Agarda bundan u yoqqa o'tsam, bu eshikdan u yoqqa. Bundan u yoqqa o'tsam, bu eshikka chiqib oling, metga chiqib oling. Mashinadan gapirib yuboring. Siz kimsiz? Ahram aka. Qanaqa ahramsiz? Qana ahram bo'lar? Ko'cha ahramimisiz? Maqsad nozik. Husanboy aka kelmadi dedingiz, to'g'rimi? Bularga. Menga aytdingizki, uzr, kechirasiz. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimi aka? Sog'ligingiz yaxshimi akajon? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz bo'lyaptimi? Sog'lom.
Aha. Akaca majburi icra byurusiga kelganingizda biz qo'limizda bir ikkita hujjatlar bor edi. Shunga bir ikkita tushuntirish olmoqchi edik. Chatdamisiz? Aha, pastdami? Ichkariga kirishda katapaga aytdingizmi? Kirgizasizmi ichkari? Kim bilan gaplashyapsiz? Men tanimayman. Assalomu alaykum. Hoş geldiniz. Abid mahalla. Bunda bu kameralar ko'tarib kelib, kamera video olishim nasta qilib. Ommaviy axborot vositalariga qarshilik qilmay, men ketdimmas. Alo. Qarshilik degan. Labbay aka. Labbay. Yo'q, yo'q, men kameramni kirmoqchi emasman. Bularga ikkita savolim bor, maylimi aka? Hozir kiraman yoningizga o'zim akajon. Aha. Bo'ldi akajon, xo'p bo'ladi. Bo'ldi aka, xo'p bo'ladi, sog' bo'ling aka. Hozir kiraman yoningizga. Xo'p. Xo'p. Akajon, Husan aka kelmadi dedi, so'rim bularga. Menga ham shunaqa dedingizmi? Sizga aytdim. Ha? Muovoz siznikimi? Menimcha, hurmatli kuzatuvchilar, menimcha binoni Milliy gvardiya xodimlari qo'riqlaydi. Bu siz nima qilyapsiz bu yerda hozir? Milliy gvardiya berilmaydimi, bitga ajratilmaydimi? Shartnomada yo'qmi Milliy gvardiya? Yo'q, nimaqa yo'q. Hamma tumanlarda bor, aynan Quvvat tumanida yo'q. Bo'ldi. Maylimi, bitta biz bilan murojaatchimiz kirsa, iltimos qilaman, qoravul. Telefon qilib so'rayman aka. Iltimos so'rayman bo'lmasam. Ikkita murojaatchilar bilan birga kelishib, ular bilan kirishmoqchi ekanlik. Mashhur bo'lsizmi? Albatta. Buni nima qilaman? Ikkinchida chaqqon 3-chi xonaga boshliqqa berasizlar. Ha, buni olib kirib, qo'llariga beramiz. Ruxsatnoma nomeri yo'q ekan, nomer yozib bering bizga. Chiqqaningizdan keyin yozib beraman aka, bo'ladimi? Siz kirib chiqoring, menga aynaqa yozilishi buyurildi. Yo'q, men bu noqonuniy hisoblayman, ruxsatnoma nomerini yozib bering aka. Siz kirsiz aka, mana shu narsa bilan. Men noqonuniy hisoblayapman-da, fuqaroviy maylimi, o'zimni haq-huquqlarimni talab qilsam. Noto'g'ri haq-huquqni nima qilyapsiz, talab qilyapsiz. Hozir men ruxsatnoma nomerini hozir etishim bu meni noto'g'ri haq-huquq talab qilishimmi? Menga buyurilgan narsani yozib beryapman aka sizga. Ha, xo'p, bir kunda nechta odam chiqib ketsa, o'shalar yozasiz, ruxsatnoma nomeri bo'lish kerak-ku. Menga qanday buyurilgan bo'lsa aka? Yangiman, men ham xuddi shunday yozdim aka. Xuddi shunday qilib sizga aytishgan deb qilib. Demak, hozir buni nima hozir men tushunmayapman. Hech narsa yo'qda, nomer, hech narsa yo'qda, nur sizga ruxsatnoma berishingiz kerak. Qolamiz aka, yaxshi tushuntiramayotgan. Boshliq o'zi tushuntiradi nimaligini aka. Aha, eslatmani o'qib chiqamiz. Men siz ustingizdan raport yozaman. Choning. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, hozirgi paytda biz Farg'ona viloyati Quva tumani bo'limidagi o'sha majburiy ijro byurosiga keldik. Bu yerdagi holat bo'yicha sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tib ketmoqchimiz. Hozirgi paytda fuqaromiz tarafidan yana bir marotaba aloqa xati yozib chiqdik, to'g'rimi? Tushunchamiz bo'yicha. Aynan o'sha tilla xonadagi bo'layotgan jarayonlar bo'yicha majburiy ko'chirish bo'yicha hozir yana bir bor murojaatimizni qilib chiqdik. Va majburiy ijro byurosi xodimlari tarafidan 10 kun mobaynida holat bartaraf etilib, u yerdagi o'sha og'ir turdagi o'sha uskunalar u yerdan 10 kun mobaynida chiqarilishi haqida hozir bizga va'da berishdi. Qani kutamiz 10 kun mobaynida nima ishlar va nima jarayonlar bu yerda olib boriladi.
Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Hozir paytda Dalil Uz yana bir bor Quva tumaniga yetib keldi. Ko'rib turganingizdek, oradan menimcha 2-3 kun o'tdi ketganimizga. O'sha payt majburiy ijro byurosi xodimlari bizga va'da berishgan edi. Majburiy ijro to'liq ta'minlanadi, faqat 10 kun ichida deyishgandi, lekin ko'rib turibsiz, mana bunday qilib bularni tegishli bo'lgan bino inshoot joyiga yana o'sha Quva Agro Pilla MCC mas'ullari tarafidan bu yerga kirib olingan noqonuniy ravishda. Bular yo'limizga esa to'g'ron bo'lgan. Hozir MIB xodimlari ham mana chiqarib tashlaymiz o'ziga va'da berganmidi, mana kirib ishlashyapti. Nima desa bo'ladi? Yani, telefon qilib MIB xodimlari nima deydi? Aka deydi, hali sizlar kelib ketganingizdan keyin. Sizlar biz ustimizdan anaqaga jalba qilibsizlar. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, shu qog'oz bilan ish bitirib yuraveramiz-da, deyapti-da. Endi u gap emas. Bu bo'lmaydi deyishmoqchi. Ha, shunaqa. Sizga qanaqadir ma'noda bosimni o'tkazishmoqchi. Ha, xuddi shunaqa. Tadbirkorga qachon shart-sharoitlar yaratib beriladi? Oliy sud qaror chiqaryapti. Oliy sudni ham hattoki bu yerdagi mas'ullar bir tinga ilmayapti, qo'pol qilib aytganda. Qachongacha Quva tumanida qonunlar ishlashi mumkin? Shu kungacha men necha bor otada bu yerga faoliyatim davomida kelgan bo'lsam, biror marta qonunlar ishlayotganligini ko'ra olmadim. 400 million so'm puli qayerga ketadi? Bu ham tadbirkorlik qilish kerak, oilasini boqish kerak, tebratish kerak-ku. Bu inson ham qiynalib topgan, qiynalib faoliyatini olib borgan, tadbirkorlik faoliyatlarini boshlamoqchi bo'lgan. Lekin bu insonga hozirdan bunaqangi bosimlar bo'layotgan bo'lsa, bu insondan nima kutamiz ertadan keyin? Nimaga endi ijrolar to'liq ta'minlab berolmayapsizlar? Sizlar o'z ishlashga noloyiqsizlar deb o'ylayman, bitta qisqa gap bilan aytganda. Ha, birovni yerida pilla qabul qilish to'g'rimi bu? Ana ichkariga kelib to'xtang, to'xtatib turing, bu meni joyimda nima u sizlar xohlaganlarni qilyapsizlar? To'xtang, o'chiring uni. Pillalar yayib qo'yishdi u qani. Xuddi o'zini yerida ishlashadi-da. Shunaqa endi pastilarni xatosi bilan mana shunaqa bo'lib yugurib yuribmiz. Hali xudo qilsin. Alloh aytsin. Pillachida 50 yil bo'ldi ishlayotganim. Bu aytayaptiki, 1 milliardga sotaman deydi. Xo'p, aksiyonda sotib olsang, klaster bo'lish pillachilikdan dedim. Bir 20 ta odam agronom qilib olish, men direktorlik qilib beray, ijrochilik tilaydi, klaster bo'lish desam, shu tog'osi shuna. Mana hozir milliy xavfsizlik xatim tayyor mashhur bek. Men ham boradigan yerga boraman, to'g'rim, berib qo'yaman haqqi joyini. Bu meni uyim bas. Tadbirkor bo'lsa, suddan keyin hal bo'laveradi hamma yo'q. Oliy sud qaror chiqargan. Majburiy ijroga topshirilgan, majburiy ijro faoliyatini olib borish kerak. Olib boryapti. Yaqinda bordik, tushun oldim. Majburiy ijroga borganimizda 10 kun mobaynida bet bo'shatish haqida bizga ma'lumot berishdi. Qonun bor hamma yo'q. Ana, qonun to'silgan, lekin qonunni aylanib o'tish mumkin. Hozir pilla. Endi pilla kelib turibdi. To'xtab turing opa. Siz bitta joyda 300 o'sha 80 million 400 millionga yaqin joyda siz olyapsiz bitta joyni, har bir yoningizdan pul ishlatyapsiz, to'g'rimi? Nima qilgan bo'lardingiz? Unaqa pulim yo'qda bola. To'xtang, 1 million 156 ming oylik olaman. Yo'q, nima qilgan bo'lardingiz? 400 million puli bor, o'zi biladi-da, nima bo'lishyapti 400 million puli bolalar, ko'ryapman, jon o'g'lim. Sud qarori asosida bular hozir paytda haq, bularni joyi ijro ta'minlansin deya. Lekin shunmayapti, Quva tumanidagi majburiy ijro nima sababdan ijro ta'minlanmayotganligiga. Shunga tushunmayapti. Bu tiy shunaqa ham bo'ladi. Ular ham xalq tomon bo'lyapti. Qarorlar asosini ko'rib chiqdi. Yo, bu ham xalq, ular ham xalqni o'ylayapti. De o'yling. Departament ham O'zbekistonimiz davlatiniki, men bilmayman. O'ylayapti. Nalovni bersin. Ha, beraman dedim-ku. Ha, bermayapsizlar-ku. Ertaga kirga tushyapti. Bu pillan tepasida qorovsiz pilla. Na bular nalovni bular to'layapti. Nima deyapti? Kechdinglar. Doston, siz tushuning bu mana hozir nimada? Kredit oldik, o'sha katta anaqa chet eldan pul tushdi pillaga. Shu pul tushgandan keyin mod tarozi ustida har bir pillakorni qo'liga beramiz-da. Shu pul ertaga bizga tushadi, soliqqa o'zini qo'liga naqd berib qo'yamiz. Shu ham muammo-mi? Ha, bular nima qiladi? Turtiradi. 30 aliga soliqni berib turamiz, aylantirib chiqadi. Bular aylantirib. Bular pulni turaveradimi? Yo, aylantirib turadi-da, soliq pulini olib beraman.